Nexus'da farani o'zi nima deyapti? Kimga mana mana shunaqa fara Nexus'ga kerak bo'lsa, undan takvi qoshlari bilan qaranglar, aslida dizaynni yorgan, lekin Nexus'da haqiqatan vabshe zo'r dizayn. Qarang, oblisovkani o'zi vabshe zo'rdi. Oblisovka fara LED. Nima deyapti? Zo'ri. Kelgan nicho boru diskelegan yonidan chiqib turibdi. Yonim nima deyapti menga yozib qaranglar. Maybix. Maybix. Diskelari bilan maybix. Zo'ra lekin. Orqasini ko'rsatsam lekin mana oqasili orqa fon. Ama endi bilaman qaranglar. Endi bilaman. O, takkoymi? Endi bilaman o'zi bir 50 ni beryapti-da, chunsalam. Orqa fonni qaranglar. Orqa fon vaqtcha mana bu bomba yozuvlar bilan takoy magnet formula 1 magnet bu Wi-Fi ga qo'yilgan. Magnet antenna bu Wi-Fi ga qo'yilgan. Bamper qaranglar, nicho, lekin ikkita takoy gulishtillari bilan to'rttalik takoy bo'lib turibdi. Zo'r. Dizayn zo'r, chiroyli. Kimga mana shunaqa bamper xizmatlari bo'lsa, prosta akkandan qilib yasab tashlaymiz. Xullas bu mashinani endi salonni ko'rsatsam, prosta boru salon. Allo deydi-yu. Allo salon. 205 bar. 205 mana bu knopkalari bilan. Nima deyapti qaranglar? Zo'ri, rullarini qaranglar. Oh. Qani, zamokni yoqib ko'ramiz. Tablolarni qaranglar. Tablo zo'rmi? O, deflektorlar. Nicho, lekin deflektor ham original deflektorlar. Ana soat qaranglar. Maybix soat. Maybix soat. Yapıyor. Endi buni sidenasi Mercedes-ning o'sha bar 205 Mers bar. Obshivkani mana bunaqa yonayotgan joyini bitta ko'rsataman sizlarga. Qalay, nima deyapti? Takoy. Nejni. Takoy nejni. Miraj. Atmosferani qaranglar. Luk qaranglar, luk nima deyapti luk? O, zo'zni ne bilan, a? O, osmonga qarab takoy. Xayollan sursa bo'ladi. Ablo ham takoy, qizil bo'lib, olov bo'lib yonib turibdi. Lekin maminga borib, nechta bor, mana qaranglar. O. Osmonda hamma panoramada osmonni kuzatib, yulduzlar hamma qizil. Takoy, zo'zni ne bilan, a? Zo'ra salkam mer salon bo'pti, lekin haqiqatda gap yo'q, luki ham bor, vashcha qichu. Tashqarisidan mundoq qarasanglar mana luki turishini ko'rasizlar. Zo'r. Gap yo'q. Biz bunga nima narsalar qilib berdik, nima narsalar qo'yib berdik. Stoykada ko'rasizlar, ruperni pishalka, shu stoykada ruperni pishalka bo'lsa, mana qanday monitorli yoki boshqa qichuroq magnitofoni bo'lsa, shu bilinglar, bu Hankar Sound audio sistemasi yig'ilgan. Hankar Sound'da audio sistemasi yig'ilgan. Yig'ilganda prostoy narsa yig' bo'lmaydi-da bunaqa mashina, iloji yo'q-da. U olovku turishini ko'rasizlar. Mana bu yerda voltmetr turibdi, mana ko'ringlar. Voltmetr bor joyda, shu bilinglar, seriozni nimadir tema turibdi. Xullas, to'rtta kolonka, ruperni pishalka, monitorli magnitofon, sabufer ikkita usulicha. Takoy apparatura yig'ilgan. Bitta o'shanisini ham eshitib ko'ramiz. Nima deyapti qaranglar? Hankar Sound'ni mehnati bo'yapti. Hankar Sound'ni mehnati mana bu kullerlarni ko'rasizlarmi ishlashini? Usulichilarni qaranglar. Sabuferi turishini ko'rasizlarmi? Gap yo deydigan joyi kiyochetda takoy bar. Tiger ke. Bagajda mana bu yerda u ana narsani ko'rayotgan bo'lsanglar, u 4G Wi-Fi. Aynan shu Wi-Fi antennalarini ko'rsatamiz sizlarga hozir. Bagaj yopgandan keyin mana bu yerda Wi-Fi antennalar. Bu pont uchun emas. O'zi mana shunaqa narsalar qo'yilganlar hammasi antenna hisoblanadi. Bir xilli simini pastga osiltirib tashab qo'yishadi.